Germaniyaning Nilrich brendidan yana bir ajoyib mana shunaqa mahsulotimiz. Bu mahsulotimiz tuya suti quritilgan, lekin vitaminlari o'zida saqlangan. Xuddi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana o'zining ichida qoshiqchasi ham bor. Mana shunaqa quritilgan. Bu tuya sutimiz eng birinchi olingan natija bunda saxar, ya'ni qandli diabet 4 kunda 5 taga pasaygan. Bu ham sinalgan. Sinalgandan keyin har doimgidek joylashtiraman mana. Mana shunaqa kukun ko'rinishida. Vitaminlari o'zida, barcha vitamin, mineral, kalsiylari hammasi o'zining ichida, hech qanaqa ximikat aralashtirilmagan tabiiy sut. Buni o'zini dozasiga ko'ra ichasiz. Bunda nafaqat kalsiy, balki mana bu yerda mana shunaqa magniy, sink, bir dunyo vitaminlar bor. Eng muhimi bu tabiiy mahsulot. Hattoki Greenleaf'ning Greenleaf korporatsiyasi mana shu tuyalarni yeydigan ovqatigacha hammasini o'zi ekib, o'zi yetishtirib, yedirib, tuyalarni o'zi parvarishlab, shuni sutlarni ham tabiiylashtirib bizgacha yetkazib beradi. Shuning uchun mahsulotni foydasiga, effektiga gap yo'q. 500 gram buni kuniga 2 mahaldan sut ko'rinishiga kelguncha 1 yoki 2 choy qoshiqdan bitta bokalga damlab ichasiz. Ancha vaqtga yetadi. Saharda, qon bosimida, kalsiy yetishmovchiligida, immunitetni ko'tarishda yana va hokazo juda ham ko'p narsalarda bu foydali. Yana nimalarga foydali ekanligini hali pastda yozib beraman. Oling, iching va mazza qilib kasalliklarsiz yashang.